Biz musulmonlar ustida botil va yaroqsiz kapitalistik demokratiya tuzumi hukmronligi davom etishi natijasida jamiyatimiz muammolarga g'arq bo'layotgani hech birimizni befarq qoldirmasligi kerak. Buning jabrini har birimiz tortayotgan, o'z tanamizda his qilayotgan ekanmiz. Siyosatning o'z egalari bor. Unga aralashmaslik kerak. Yoki siyosat bu buzuq iflos ish degan chalg'ituvchi fikrlarga aldanmasligimiz lozim. Nega deysizmi? Agar shunday bo'lganida Allohning ulug' anbiyo va rasullari siyosat bilan shug'ullanmagan bo'lardilar. Bunga dalil esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislaridir. Kanat banu Isroil tasusuhumul anbiya. Kullama halaka an-nabi khalafahu an-nabi. Banu Isroilning siyosatini payg'ambarlar yurgizardi. Ya'ni ularning ishlarini boshqarardi. Qachon bir payg'ambar halok bo'lsa, ortidan boshqa bir payg'ambar kelardi. Sahih Muslim. Hech shubha yo'qki, to'g'ri siyosat yuksak sharafli ishdir. Qolaversa, har bir odamdan mufakkir yoki tadqiqotchi olim bo'lishi talab qilinmaydi. Biroq har bir inson mavjud abgor vaziyatdan norozi bo'lishini va vaziyatni shu ahvolga keltirgan jinoyatchi aybdor rejimlarga qarshi darhol qo'zg'alishi, o'z noroziligini u yoki bu shaklda bildirishi shart. Chunki Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman." Sizlardan kim bir munkarni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartirsin. Agar qodir bo'lmasa, tili bilan uni yomonligini bayon qilsin. Bunga ham qodir bo'lmasa, dili bilan yomon ko'rsin. Bu iymonning eng zaifidir. O'zini musulmon sanagan kishi mavjud rejimlarni bir og'iz so'z bilan bo'lsa ham qo'llab-quvvatlamasligi lozim. Aksincha foydali yechim berishga qodir deb ko'rayotgan xolis insonlarni topib, o'shalar atrofida birlashishi va ularga har tomonlama dastak berishi vojibdir. Zero unutmaslik lozimki, nohaqlik, adolatsizlik va zulm yo'lini tutayotgan rejimlarni qo'llab-quvvatlash, hatto unga sukut qilish ham bu zulmga sheriklikdir. Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Va ta'awanu 'alal birri wat taqwa va la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqulloh innalloha shadidul 'iqob." Yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilingiz. Gunoh va tajovuzkorlik yo'lida hamkorlik qilmangiz. Allohdan qo'rqingiz, shubhasiz Alloh azobi qattiq zotdir. Biz siyosiy ish bilan shug'ullanish shar'iy farz va hayotiy zarurat deganimizda mavjud rejimlar tuzgan va homiylik qilayotgan siyosiy partiyalarga qo'shilishni nazarda tutmayapmiz aslo. Shuningdek, voqelikni oqlab ko'rsatish uchun uyushtirilayotgan saylov deb atalmish o'yinlarda qatnashishni ham qasd qilmayapmiz. Chunki Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Yo'q, Robbingga qasamki, seni o'z oralarida chiqqan kelishmovchiliklarga hakam qilmagunlaricha, keyin chiqargan hukmingga dillarida tanglik topmasdan mutlaqo butunlay taslim bo'lmagunlaricha zinhor mu'min bo'la olmaydilar dedi Alloh. Yaratgan zot bizni har bir ishimizda shariat asosida boshqarilishimizni shart qilmoqda. Aks holda barchamiz demokrat, kapitalist yoki kommunist bo'lishimiz mumkin. Aslo mu'min emas. Shuning uchun ham biz davlat, uning apparati va boshqaruv faoliyati, tariqati haqida barqaror islomiy asoslarga qurilgan, to'liq tasavvurga ega islomiy mafkuraviy hizb, ya'ni jamoatga qo'shilishni nazarda tutyapmiz. Chunki bundan boshqa faoliyat hech bir natija bermaydi. Aksincha, ularga ketkazilgan sa'iy harakatlarni behuda ketkazib, vaqtni zoyi qiladi. O'zidan mashaqqat va baxtsizlikdan boshqa narsani meros qilmaydi. Dar haqiqat Hizbut Tahrir o'nglab yillar davomida davlatga oid faqat shariat ahkomlaridan kelib chiqqan aniq va keng qamrovli konsepsiyani, davlatning dasturini hozirlab keldi. Bu konsepsiyada dasturdan boshlab davlatning turli jihoz va tizimlarigacha bor.
hizb ta'sis etilgan kundan beri dunyoning 50 dan ortiq davlatlarida musulmonlarni mana shu buyuk g'oya ro'yobi uchun birgalikda faoliyat qilishga da'vat etib keladi. Ularni islomiy hayotni qayta boshlashga va o'zini tinimsiz olib borayotgan faoliyatiga yordam berishga chaqirib keladi. Biz yana bir bor O'zbekistondagi musulmon xalqimizni Hizbut Tahrirning mazkur chaqiriqlariga labbay deb javob berishiga da'vat etamiz. Chunki ertaga Allohning izni ila islomiy xilofat tiklanishi bilan bunday fursat qayta kelmaydi. Alloh taolo Anfal surasida aytadiki: Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi va lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ey mu'minlar, Alloh va uning rasuli sizlarni abadiy hayot beradigan narsaga, ya'ni haq yo'lga da'vat qilar ekan, uni qabul qilinglar.